Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bugun sizlar bilan biz urologiya markazi bilan yanada yaqinroq tanishamiz. Urologiya markaziga birinchi marta murojaat qilgan rejali ravishda murojaat qilayotgan bemorlarimiz poliklinikamizni qabul bo'limiga murojaat qilmadi. Hozir shu yerdan yanada yaqinroq tanishamiz. Xo'p, markazga murojaat qilgan bemorlar poliklinikamizga kirishdan oldin ro'yxatxonadan kelib, ro'yxatxonaga murojaat qilib, ro'yxatdan o'tadilar. Bu yerda navbatni kamaytirish maqsadida bu yerda ro'yxatxonamiz kengaytirilgan formatda ishlaydi. Bu yerda 3 ta qizlarimiz ro'yxatni o'z vaqtida olib boradi. Bundan tashqari ro'yxatxonaga navbatga turish, shifokorning qabuliga navbatga turish, tekshiruvlarga navbatga turishga ham bizda elektron tizim joriy qilingan. Elektron tizimni joriy qilishdan asosiy maqsad bemorlarni navbatda turishdagi kelib chiqishi mumkin bo'lgan barcha muammolarni bartaraf qilishga sabab bo'ladi. Bu yerda birlamchi kelgan bemorlar navbatga turib, ro'yxatxonaga navbat olib, o'zining kasallik tarixini oshirishga navbatga turadi. Undan tashqari qayta kelgan bemorlar tugmasini bostirib, o'ziga kerakli bo'lgan yo'nalishni tanlab turib, bemalol kirib, shifokorga elektron navbatga turishlari mumkin. Markazimizda bemorlarning qabulini 10 ta urolog shifokor xonasi, 4 ta ultratovush tekshiruv xonasi, 2 ta peshob laboratoriyasi, qon laboratoriyasi, biokimyoviy qon tahlil laboratoriyasi hamda rentgen va kompyuter tomografiya tekshiruvlari uchun mo'ljallangan qabul xonalarimiz mavjud. 10 ta urolog xonasidan 2 tasini yuqori malakali androloglarimiz qabul olib boradi, qolgan 8 tasida urologlarimiz bemorlarga kerakli urologik tashxisni qo'yib berish uchun qabul xonalari tashkil qilingan. Markazimizda 3 ta urologik bo'lim mavjud bo'lib, har bitta bo'limda bir xil sharoitda, bir xil holatda bemorlarga malakali statsionar davo olib boriladi. Bo'limlarda davolanish odatda yoki operatsiyadan keyingi davr mobaynida yo bo'lmasam bemorlarga operatsiya qilinmasdan statsionar davo kerak bo'lgan bemorlarga ham shu bo'limlarda davo muolajalari mukammal ravishda olib boriladi. Bemorlarga o'z vaqtida kerakli malakali tez yordam berish maqsadida qabul bo'limi ham o'z faoliyatini olib boradi. Qabul bo'limida o'zini ultratovush tekshiruv xonasi, peshob laboratoriyasi va 2 ta shifokor qabuliga mo'ljallangan qabul xonalari mavjud. Hurmatli kuzatuvchilar, endi sizlar bilan biz jarrohlik bo'limi bilan tanishtirishni olib boramiz. Markazimizda bir nechta jarrohlik xonalari bo'lib, bu xonamiz Endo3 jarrohlik xonasi hisoblanadi. Bu yerda asosan endourologik operatsiyalar, toshlar, nefrostomiya, stentirovaniya va shu kabi boshqa ko'plab kam invaziv yuqori texnologik operatsiyalar qilinadi. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, shuning bilan bizning bugun markazimizga qilgan kichik ekskursiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, sizlarga bizning markazimizning holati, bizning markazimizda qilinayotgan ish tartiblari sizlarga mamnun bo'lgan degan umiddamiz. Albatta, kimgadir bizning urologik nuqtai nazardan tibbiy yordam istaydigan bo'lsa, bundan mamnun bo'lamiz. Sizlarni bizning shifoxonamizda yuqori malakali mutaxassislarimizni yordami kerak bo'ladigan bo'lsa, kelishingiz mumkin, murojaat qilishingiz mumkin. Biz o'z xizmatlarimizni ko'rsatishdan mamnun bo'lamiz. Rahmat.